O'zbekiston uchun tarixiy kun. Murosasiz juda qizg'in kechgan o'yinda futbolchilarimiz jahon mundialida birinchi marta juda katta tajribali jamoaga qarshi o'zining kuchli xarakterini ko'rsatdi. Oson emas, birinchi marta 34 yil biz kutgan voqea bo'ldi. Shuning uchun kuchli xarakteri, jismoniy tayyorgarligi va irodasini yaqqol namoyon etdi desak, bu ham to'g'ri. Biz uchun chempionatdagi birinchi golimiz, bu ham g'alaba. Bir narsani aytmoqchimanki, biz vatanparvar va fidoyi yoshlarimiz bilan faxrlanamiz va ular hozirgi O'zbekistonda haqiqiy qahramonlari. Hali oldimizda juda ko'p imkoniyatlar borligini o'zlaring ko'rdilaring. Farzandlarim, qahramonlarim ko'p narsaga qodir ekanliklarini ham bildirdi. Shuning uchun faqat omad tilaymiz biz. Olg'a O'zbekiston!